Oksidlanish qaytarilish 48-chi test o'zbekcha to'plamda, 47-chi test ruscha to'plamda. Demak, modda berilgan CH. Demak, CH3 2 CH qo'shboq CH2. Qo'shamiz kaliy 2, xrom 2, O7 plus sulfat kislotali muhitda oksidlash kerak. Bundan hosil bo'lyapti ekan, demak, kislota CH CH3'dan 2 COOH plus karbonat angidrid. Demak, mana bu yerdagi minus 2 uglerod plus 4 ga o'tyapti. Karbonat angidridga bu yerdagi minus 1 uglerod plus 3 ga o'tyapti mana bu yerda. Qolgani o'zgargani yo'q. Shundaylikcha turibdi. Demak, 2 ta uglerod. Ha, bu yerda plus yana kislotali muhitda xrom 2 xrom 3 sulfat, xrom 2 SO4 3 xosa bo'ladi va kaliy sulfat xosa bo'ladi. Suv ham xosa bo'ladi. 2 ta uglerod bu yerdan minus 1, minus 2, minus 3 yig'indi bilan, demak, o'zgaryapti. 2 ta uglerod bu yerda plus 3, plus 4, plus 7 ga o'zgaryapti. Minus 3 dan plus 7 ga 10 ta elektron bilan o'zgaradi. 2 ta xrom plus 6 dan plus 12 bo'ladi. Plus 12 dan bu yerda 2 ta xrom plus 3 dan plus 6 bo'ladi. Demak, 6 ta elektron bilan o'zgaryapti. 6 ga 10 degani 3 ga 5 nisbat degan. Teskari qilib yozib olishim kerak faqat shuni. 3 ga 5 degan. Demak, xrom 2 ning yoniga 5 qo'yishim kerak. Bu yerga mana bu yerga ham 5 qo'yishim kerak, 3 qo'yishim kerak. Mana bu moddaning yoniga, bu moddaning yoniga ham karbonat angidrid yoniga ham 3 qo'yishim kerak. Xo'p. Endi kaliy yoniga 5 qo'yganman, 10 ta kaliy, bu yerda 10 ta bo'lish uchun bergan 5 qo'yaman. Demak, 15 ta sulfat, 5 ta sulfat, 20 ta sulfat. Sulfat kislotasining yoniga 20 qo'yaman. Demak, chap tomondagi koeffitsiyentlar yig'indisini toping. Chap tomonda nima bor? Mana bu sulfat kislotasi bor, reaksiyaga kirishayotgan moddalar. Kaliy bikromat bor va mana bu modda bor, organik modda. 3, 5, 20. 3 plus 20 plus 5. Hammasi bo'lib 28. Demak, A variant. 28 bo'lish kerak. Xo'p, bu yerda endi suvni ham topib qo'yishimiz mumkin. Mana bu yerda 5 kerak, 7 35. Kislorod sulfatlarda o'z teng. Mana bu yerda 6 ta kislorod. Bu yerda 6 ta kislorod, 12 ta kislorod. 35 dan 12 ni ayirsam 23 qoladi. Demak, suvni yoniga 23 qo'yish kerak bo'ladi. O'ng tomondagi koeffitsiyentlar bizga qiziq emas, demak, mana shu chap tomondagi koeffitsiyentlar 28 A variant bo'ladi.